qonlik himoyachilar Paxtakor futbolchilarini yolg'izlatib qo'yishdi o'z jarima maydonchasida. Mana bu vaziyatni ko'raylik. Andreyev zarba berishga harakat qildi. Lekin muvaffaqiyatsiz. Bugun 1:8 final o'yinlari dasturidan Olmaliq hamda Qizilqum jamoalari o'rtasidagi bahs ham o'rin olgan edi. Ushbu uchrashuvda adashmasam o'yindan avval ikkinchi taymdan avval olgan ma'lumotga qaraganda 6-0 hisobida Olmaliq zafar quchgan. Ertaga Metallurg Dinamo bilan kurash olib boradi. Oqtepa xotira jamoasi bilan xotira 79 jamoasi bilan bahs olib borsa Istiqlol Navbahorni qabul qiladi. Andijon esa Nasaf bilan kurash olib boradi. Hozir esa to'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi. Fa qoyil. Mana birinchi taymda to'xtalib o'tgan edim qadrli do'stlar. Qo'qon 1912 klubining ashaddiy muxlislari bor. Umuman Qo'qon shahrida futbolni juda yaxshi ko'rishadi, buni barcha biladi. Va nihoyat ushbu shaharda ham mana katta futbol uchrashuvlari o'tkazilmoqda. Paxtakor mana mehmonda o'yin o'tkazdi. Sekin-asta Oliy Ligaga qaytishga yaqinlashmoqda klub va bu borada ularga omad tilaymiz. Eng asosiysi Qo'qon shahrida futbolni shunchalik yaxshi ko'rishadiki, mehmonda jamoani qo'llab-quvvatlash uchun bir necha yuz muxlis yetib keldi Toshkent shahriga va shunchaki o'tirib futbol tomosha qilishmayapti. Ular tartibli ravishda faollik bilan lekin o'z jamoasini qo'llab-quvvatlashyapti. Mana hozir maxsus fonarlar yordamida, yoritgichlar yordamida ular mana shu stadionda qandaydir bir o'ziga xos muhitni yuzaga keltirishyapti. Masalan, qaysi klubni ko'rgansiz mehmondagi o'yinda bunchalik faollik muxlislik qilishgan? Qoyil. Ochig'i shaxsan meni bu narsa juda ham bir tomondan xursand qilmoqda. Yurtimizda birinchi liga jamoalari orasida mana shunday muxlislarga ega klublar bor ekanligi. Oliy liganing ba'zi jamoalari muxlislari ham mana shu faollikni namoyish etsa, menimcha chempionatimiz yanada qiziqarli bo'ladi. Va bunday muxlisga ega bo'lgan jamoa, muxlislarga ega bo'lgan jamoa har qanday raqibni xavotirga soladi, ya'ni mehmonda o'ynashga raqib biroz hayiqib borsa ajab emas. Chunki agar stadion muxlislarga to'lsa, bu narsa mehmon jamoaga so'zsiz bosim o'tkazadi. Mana hozir ham Qo'qon o'zini juda bir mehmondek his qilmasa kerak, mana har holda Qo'qon deb doimiy ravishda futbolchilarni qo'llab-quvvatlashyapti va e'tibor bering, Qo'qon jamoasi hujumga o'tmoqda. Hali vaqt juda ko'p, o'yinda burilish yasash mumkin. Paxtakor esa xotirjamlik bilan o'yinni nazorat qilib bormoqda. Endi albatta ushbu jamoa hozirgi kunga kelib har jihatdan mavqe borasida, natijalar borasida, tarkibdagi tajribali va mahoratli futbolchilar borasida raqibdan ustun keladi va mana shu vaziyatdan kelib chiqib Paxtakor hozir mana bu yerda sariq kartochkani sal kechroq namoyish etsa kerak Ermatov, chunki to'p Paxtakorda qoldi. Yana takroriy lavhani ko'ramiz. Agar haqiqatdan ham to'pga emas, Boltaboyevning oyog'iga tashlangan bo'lsa, himoyachi unda kartochka ko'rsatsa kerak Ermatov. Agar to'pga o'ynadi deb baholasa, mana. Yo'q, bu kartochka. Bu yerda to'pga o'ynalgani yo'q. Bu yerda oyoqqa qarab sakradi Qo'qonlik futbolchi. Lekin hozir takroriy lavha namoyish etilayotgan pallada Ravshan Ermatov o'sha qo'pollik ishlatgan futbolchining yoniga borib tinchroq, xotirjamroq o'ynashni talab qildi, ya'ni og'zaki tanbeh berdi. Yana bitta foul va u kartochka oladi.
Hozircha kartochkasiz o'yin o'tkazishyapti jamoalar. Andreyev yaxshi imkoniyat va yana bir bor Baklanov o'z jamoasini qutqardi va yana bir bor Igor Sergeyev bilan duelda g'olib chiqdi. E'tibor bering, qanday ajoyib hujum. Stanislav Andreyev topni aniq yetkazib bergan edi. Zarbani ham aniq berdi Igor Sergeyev. Masofani Baklanov qisqartirishga ulgurdi va topni boshi bilan qaytardi. Qoyil, darvozabonga qoyil, hujumchilarga ham qoyil. Ya'ni hujum tashkil etganlar ham bu yerda chiroyli o'ynashdi. Tezkorlik bilan Paxtakor o'z hujumini rivojlantirdi. Chiroyli kombinatsiya, chiroyli zarba va darvozabonning chiroyli harakati. Akbar Ismatullayev mana birinchi to'p uzatilishi. Stanislav Andreyev ikkinchi to'p uzatilishi. Uchinchi harakat bittada zarba berdi Sergeyev. Hujumchidan aynan shu pallada aynan shunday harakat talab etilardi. Sergeyev hammasini qildi. Bu yog'i endi darvozabonning mahoratiga bog'liq va Baklanov o'z mahoratini namoyish eta oldi. Jarohat evaziga shekilli, chunki hali ham unga yordam ko'rsatilmoqda. Ermatov kutadi, chunki darvozabon yordam olayotganda o'yinni davom ettirib bo'lmaydi. Ma'lum bir vaqt beriladi. Paxtakor klubi tomonidan ham muxlislarni stadionga jalb etish borasida sa'y harakatlar olib borilmoqda. Mana chempionatning har bir turida muxlislar uchun maxsus o'yinlar tashkil etilmoqda va futbol ko'rish bilan birgalikda turli sovrinlar yutib olish imkoniyati bor. Va albatta bu narsa ham qaysidir ma'noda ba'zi muxlislarning qiziqishini oshiradi va sekin-asta yana stadionlar balki muxlislarga to'lishi ehtimol yuqori. Albatta tez bo'lmaydi bu ish, lekin shunday tadbirlarning ham ahamiyati bor. Mana bugun Paxtakor klubi tomonidan yana bir tadbir tashkil etildi. Hozir Qo'qonning hujumini tomosha qilamiz. Zarba berildi rikoshet holatida. Yo'q, rikoshet emas. Aziz To'xtaboyev to'p Paxtakor himoyachisiga tekkanini ko'rsatyapti. Qani ko'raylikchi. Menimcha bu yerda Ermatov haq. Demak, bugun Paxtakor klubining sobiq a'zosi Odil Ahmedov, O'zbekiston milliy terma jamoasi yetakchilaridan biri Igor Sergeyev to'pni ajoyib tarzda Stanislav Andreyevga yetkazib berdi. Andreyevning zarbasi 2-0. Andreyev zarbada adashmadi. Yuqori burchakka qarab to'pni yo'lladi va hisob 2-0 ga yetmoqda. Mana endi Paxtakor chorak finalga anchagina yaqinlashdi. Ko'p imkoniyat bo'ldi toshkentlik futbolchilarda. Mana bu safargisidan foydalanishdi. Zaxiradan maydonga tushgan Stanislav Andreyev gol muallif. Bu esa mana Paxtakor muxlislari. Mana e'tibor bering. Igor Sergeyev faollik ko'rsatdi, to'pni ajoyib tarzda Andreyevga yetkazib berdi. Zarba ham chiroyli ham kuchli chiqdi. Albatta oxirigacha kurashish kerak edi Xurshid Uzoqboyev. Yiqilish, bunday vaziyatda yiqilish eng oson yo'l. Biroq hujumchini har qanday holatda to'xtatishga harakat qilish kerak. Misol uchun Igor bu yerda yaqqol qoida buzgan deb hisoblamayman. Yelkama-yelka kurash, albatta yelkama-yelka kurashda keskinroq o'ynaladi. Hammasi bu yerda Paxtakor futbolchilar tomonidan yaxshi tashkil etildi. Endi vazifa albatta murakkablashdi. Endi ikkita gol zarur Qo'qonga chorak finalga chiqish uchun. Jamshid Boltaboyevga og'zaki tamam. Boya, demak, bugun o'tkazilgan tadbir haqida so'z ochgan edim. Demak, O'zbekiston milliy terma jamoasi a'zosi Odil Ahmedov Paxtakorning yosh futbolchilari bilan uchrashdi bugun va ularning savollariga javob qaytardi.
eng yaxshi savol egalariga sovrinlar topshirdi. Bu yerga borgan muxlislarga ham sovrinlar topshirildi. Xullas, chiroyli bir tadbir tashkil etildi. Odil Ahmedov albatta yurtimizning eng sevimli futbolchilardan biri va mana shu futbolchining o'sha Rossiya Premier Ligasida mavsumini tugatgach kelib, mana muxlislar bilan, yosh futbolchilar bilan uchrashayotgani albatta hurmatga loyiq. Va o'ylaymizki, bunday tadbirlarda hali u ko'p qatnashadi. Bundan tashqari milliy terma jamoamiz o'yinlari bizni oldinda kutib turibdi. Ikkita uchrashuv Ummonga qarshi, bu o'yinlar ham albatta juda katta qiziqishga sabab bo'lmoqda. O'ziga xos tarkib bilan O'zbekiston milliy terma jamoasi harakat qiladi. Mana shu o'yinlarda ham albatta muxlislarimiz terma jamoani qo'llab-quvvatlashlarini istardik. Birinchi uchrashuv bilasiz, Olmaliq stadionida o'tkaziladi, yangi stadion. Olmaliqlik muxlislarga ham bu o'ziga yarasha sovg'a bo'ldi. Terma jamoa o'yinini bevosita stadiondan turib kuzatish imkoniyati paydo bo'ldi. Albatta, zamonaviy ko'rkam stadionlar qaysi viloyatda, qaysi shaharda tashkil barpo etilmasin, terma jamoa, ya'ni qanchalik ko'p stadionlar barpo etilsa, shunchalik terma jamoada tanlash imkoniyati yuzaga keladi va viloyatlarda terma jamoa ishtirokidagi o'yinlar ham o'tkaziladi. Qo'qon jamoasida standart vaziyat yuzaga kelgan edi, biroq Aziz To'xtaboyevning to'p uzatishidan so'ng darvozabon to'pni egallab oldi. Paxtakorning tezkor qarshi hujumi. Sherzod Karimov va 3-0. O'yin tashqari holat yo'q edi. Gol muallifi Vladimir Kozov. Albatta, bunday murakkab holatda endi qo'qonlik futbolchilar chorak finalga chiqish vazifalarini ancha murakkablashtirib qo'yishdi. Himoyadagi ikkita xato. Paxtakorning ikkita, uchta futbolchisi jarima maydonchasida bo'sh qoldirildi. Aleksandr Labanov farzandli bo'ldi shekilli. Chunki butun jamoa uning yoniga yugurib keldi va ular bir bolani allalagandek harakatni amalga oshirishdi. Futbolda bu narsa, bilasizki, qaysidir futbolchining farzandli bo'lganini anglatadi. Menimcha, bu Aleksandr Labanov. Agar shunday bo'lsa, uni tabriklaymiz albatta. Kamoliddin Tojiyev maydonni tark etdi. Paxtakor safida ikkinchi o'zgarish bo'ldi. Uning o'rniga 6-chi raqamda Murod Xolmuhammedov tushdi. Himoyachi o'rniga himoyachi. Va hozir Paxtakor safida garchi bitta o'zgarish amalga oshirilgan bo'lsa ham ayni pallada. Lekin taktik sxemada ko'p o'zgarishlar yuzaga keldi. Darhol hozir ko'zga tashlanmoqda bu narsa. Qo'qon jamoasining hujumini tomosha qilamiz. Mana bu yerda jiddiy foul ishlatdi Murod Xolmuhammedov. To'pni tepib yuborgan raqibning oyog'iga zarba berdi. Ravshan Ermatov hujumning davomini kuzatdi, ya'ni to'p qo'qonlik futbolchiga borib tushadimi yo'qmi? To'p Paxtakor himoyachisiga borib tushdi, shu sababli ham hushtagini chalishga majbur bo'ldi. Yordam ko'rsatish kerak. Mana ushbu vaziyat. To'pni tepdi va mana bunday tarzda Xolmuhammedov raqibga tashlandi. Juda qo'pol o'ynadi albatta. Endi to'p uchun harakat qildi u ham, biroq kechikkanidan so'ng o'zini to'xtata olmadi. Bizga esa 3-chi gol urilgan vaziyat namoyish etilmoqda. Sherzod Karimov golga assistentlik qildi. Mana u raqibni chalg'itdi va to'pni Kozakka yetkazib berdi. Ofsayd deya murojaat qilmoqda hakamga qo'qonlik futbolchilar. Ko'rish kerak vaziyatni. Hozircha bir narsa deyish qiyin. Endi qanotda, ushbu qanotda bir karra Osiyoning eng yaxshi linesmeni deb tan olingan Abduhamidulloh Rasulov jahon chempionati hakamlaridan biri ishlamoqda. Va uning qarorini hurmat qilamiz. Uning ustiga aniq ko'ringani yo'q.
Darvoza tomon zarba berildi. Rahmatulloh Meliboyev. Va Qo'qon jamoasida birinchi o'zgarish bo'ladi. 15-raqamda o'ynagan Ma'ruf Zokirjonov maydonni tark etyapti. Uning o'rniga Rustam Abdulhamidov tushiriladi. Demak, o'zgarish natijasida Paxtakorda taktik sxemada ko'p narsa o'zgardi deb aytib o'tdim. Mana hozir bu o'zgarishlar nimadan iborat ekanligini tushuntirishga harakat qilaman. Kamoliddin Tojiyev markaziy himoyada o'ynayotgandi, Boltaboyev o'ng qanotda o'ynayotgandi. Endi Xolmuhammedov o'ng qanot himoyasidan joy oldi. Akbar Ismatullayev tayanch zonasidan markaziy himoyaga o'tkazildi. Xolmuhammedovga boyigi vaziyat uchun sariq kartochka ko'rsatildi. Mana bizga namoyish etildi. Demak, Ismatullayev markaziy himoyaga o'tdi. Boltaboyev esa o'ng qanotdan tayanch zonasiga o'tdi. Uchta futbolchi joyini o'zgartirdi. Bitta o'zgarish natijasiga ko'ra. Uchalasi ham o'zi uchun qulay, ya'ni o'zi o'ynagan bir vaqtlar emas. Yaqin fursatgacha o'ynagan pozitsiyalarni egallashdi. Xolmuhammedov uchun o'ng qanot himoyasi qulay, Akbar Ismatullayev faoliyatini himoyachi sifatida boshlagan. Boltaboyev esa tayanch yarim himoyachi sifatida o'ynab kelmoqda so'nggi paytlarda. Paxtakor futbolchilari maydonda yotishdi. Ikkita futbolchiga yordam ko'rsatilishi kerak. Yo'q, Kaxi o'rnidan turdi. Keyinchalik Kozak ham o'rnidan turdi. Hammasi joyida. Shifokorlar chaqirilmaydi. O'zgarish, yana bir o'zgarish. Maydonni 26-raqamda o'ynagan Davron Mamatov tark etyapti. Himoyachi. Uning o'rniga Rustam Ashurmatov tushadi. Rustam Ashurmatov u ham o'smirlar terma jamoasi a'zosi, yosh iste'dod egasi. Ushbu himoyachi jahon chempionatida qatnashgan. Juda yosh bo'lishiga qaramasdan mana shunday xalqaro tajribaga ega. Boltaboyevning jamoadoshi ana shu o'smirlar terma jamoasida jamoadoshi edi. Va o'ylaymizki, keyinchalik ham ular albatta turli xil terma jamoalarda birga o'ynashsa kerak. Agar o'z ustida ishlashda davom etishsa. Rustam Ashurmatov Namanganning Navbahor klubi bosh murabbiyi va hozirda endi milliy terma jamoaning murabbiylaridan biri hisoblangan Baxtiyor Ashurmatovning jiyani va mana shu Ashurmatovlar oilasida yana bir iqtidorli futbolchi yetishib chiqayotgani quvonarli. To'p bilan Paxtakor futbolchilari uchrashuvning 70-daqiqasi Boltaboyev to'pni Andreyevga yetkazib berdi, o'zi qabul qilib oldi. Kaxi Maharadze, Boltaboyev Maharadzega to'pni qaytarib bermoqchi bo'ldi. Yana Boltaboyev to'p uchun kurash olib bordi va unga qarshi qo'pol o'ynadi Qo'qon futbolchisi. Bu 5-raqamdagi Xurshid Uzoqboyev edi. Rustam Abduhamidov maydon markazida to'pni oldirib qo'ydi. Mana bu yerda esa Vladimir Kozak katta tezlikda oldinga intildi va to'pni maydon tashqarisiga aynan u chiqarib yubordi. Qoida buzilgani yo'q albatta. Himoyachi qo'pollik ishlatgani yo'q, bu aynan Ashurmatov edi. To'pga o'ynadi. Out. Mehmonlar to'pni o'yinga kiritib berishadi.
va hujum boshlashyapti Umid Qodirov. To'xtaboyev. Bundan to'pni Boltaboyev egallab oldi, olib qo'ydi va Paxtakorning qarshi hujumini boshlab berdi. Juda yaxshi to'p uzatilishi. Chiroyli kombinatsiya edi, faqatgina Mirzlikov to'pni sherigiga aniq yetkazib bera olmadi. Himoyachi faollik ko'rsatdi. Anvar Soliyev maydonga tushadi, Igor Sergeyev o'rniga. Igor bugungi uchrashuvda juda faol o'yin ko'rsatdi, doim hujumda himoyachilarni o'z yoniga jalb etdi va aynan mana shu xatti-harakatlar evaziga, ya'ni himoyachilarni o'ziga chorlash natijasida Andreyev, Kozak va Mirzlikovlar bo'sh zonalarga ega bo'lishdi. Mana endi Paxtakor safida eng tajribali futbolchilardan biri Anvar Soliyev o'yinni davom ettiradi. Uchinchi o'zgarish edi bu. Samvel Babayan barcha o'zgarishlarni amalga oshirdi. Zaxirada Nikita Rybkin, Timur Hakimov, Abbos Maqsadaliyev, Muhsin Ubaydullayevlar ham bor edi. Ular o'yinda endi qatnasha olishmaydi. O'yin qoidasi buzildi. Qo'qonda esa bitta o'zgarish bor. Aziz Ashurov, Avazxon Mamatxo'jayev, Laziz Safoyev, Nodir Qo'ziboyev hamda Aleksandr Kritinin maydonga tushishi mumkin. Andreyev. Andrey Baklanovga to'pni to'g'ri yetkazib berdi. Mirzlikov. Sherzod Karimov bugun eng faol futbolchilardan biri bo'lmoqda. Ko'plab hujumlarni aynan Sherzod yuzaga keltirmoqda. Va albatta Boltaboyev. Mana hozir o'zi zarba berishga imkoniyat yuzaga keltirdi hamda zarbani aniq ijro etdi. Albatta yosh futbolchilarni haddan tashqari balki maqtab yuborish ham unchalik to'g'ri emasdir. Balki aynan shuning natijasida ba'zida yosh iste'dod egalari biroz o'z ustida ishlashni to'xtatib qo'yishadi. Biroq bor narsani ham aytmay iloji yo'q. Masalan, Jamshid Boltaboyevning o'yinida anchagina o'sish kuzatilayotgani va o'smirlar terma jamoasida Dilshod Nuraliyev uni yarim himoyachi sifatida ham o'zi uchun kashf etgani va hozirgi kunga kelib bu pozitsiyada o'ynashi kerak vaqtlarda hujumga qo'shilishi yaqqol ko'zga tashlanmoqda va bu narsani e'tirof etmay iloji yo'q. Juda xohlardik shu Jamshidga o'xshagan yana ko'plab yosh futbolchilarimiz, mana hozir bu yerda Rustam Mashurmatov ham bor, to'xtab qolishmasin. To'g'ri, bu juda katta sharaf, katta klublarda asosiy tarkibda o'ynash, biroq cho'qqi bu bo'lishi kerak emas. Cho'qqi bu albatta mamlakat futboli uchun terma jamoalarda, milliy asosiy terma jamoada muvaffaqiyat keltirish. Bu borada esa o'z ustida ishlashda davom etish zarur. Kerak bo'lsa jahon miqyosiga chiqish, super klublarda o'ynash. Juda yaxshi imkoniyat yuzaga kelishi mumkin. Haydarov zarba berish imkoniyatiga ega edi-yu, lekin menimcha o'sha aynan zarba beradigan nuqtani biroz qo'ldan boy berdim. Natijada Paxtakor qarshi hujumga o'tib ketmoqda. Ikkinchi taymda urilgan gollar aynan tezkor qarshi hujumlarning samarasi bo'ldi, natijasi bo'ldi va samara keltirdi. Mirzlikov. Uzoqdan berilgan zarba, to'p qaytarildi. O'yin ancha ochildi va jamoalar ketma-ket hujumlar tashkil etishmoqda. Chap qanotdan Abduhamidov oldinga bormoqda. To'xtashga majbur, unga qarshi Paxtakorning ikki futbolchisi
yaxshi hozir. Mehmonlar to'pni nazorat qilishyapti. Albatta Paxtakor garchi ustunlikni 3ta golga yetkazib, hozir sal himoyaga yaqinroq joylashgan bo'lsa ham, baribir o'yinni to'liqligicha nazorat qilyapti. Raqibga ko'p ham imkoniyat berayotgani yo'q. Eng so'nggi pallada, ya'ni jarima maydonchasiga yetib kelganda, Paxtakor himoyachilari hamjihatlik bilan o'ynashyapti. Va misol uchun ba'zida ko'pchilik bo'lib himoyaga o'tib olayotgani bu narsa ustunlik raqibga o'tdi degani emas. Biroq qo'qonlik futbolchilar birinchi liga vakili sifatida, misol uchun oliy liga yetakchisiga qarshi shaxsan men hech qanday bir qo'rquv sezganim yo'q. Ancha o'ziga ishonib harakat qilishdi. Mehmonlar to'pni nazorat qilishga ba'zida intilishyapti. Bu juda katta narsa. Favoritni hurmat qilishyapti, biroq qo'rqishayotgani yo'q. Endi hisobga keladigan bo'lsak, tan olish kerak, hozirgi kunda klublarning darajasida biroz farq bor va bu narsa hisobda o'z aksini topdi. Boltaboyev o'ng qanotdan hozir Stanislav Andreyev ochilgan edi. Murod Xolmuhammedov ko'rdi, to'pni uzatdi, sal noaniq. Andreyev Murodga minnatdorchilik bildirdi, chunki o'z vaqtida Andreyev hali ofsaydga chiqib ketishidan oldin payqab to'pni unga tashlagan edi. O'yinni o'qigani uchun minnatdorchilik bildirdi. Anvar Soliyev to'pni orqaroqqa Miladinovichga yetkazib berdi. Labanov. Maharadze, Sherzod Karimov o'zi zarba berishga tayyorlandi-yu, lekin chalg'itdi raqiblarni, zarba bermadi. Mirzlikov, Boltaboyev. Boltaboyev esa yana bir zarba berishga qaror qildi. Andrey Baklanov yorqin o'yinlardan birini o'tkazdi-yu, lekin baribir o'z darvozasidan 3ta gol olib chiqdi. Yana qancha vaziyatlarda qutqardi. Ancha tajribaga ega bo'lgan darvozabon. Endi bir o'zi 2-3ta futbolchiga qarshi qolib ketmoqda. Tan olish kerak, Qo'qon 1912 himoyachilari bugun ko'p vaziyatlarda xatoga yo'l qo'yishdi va bu narsa aynan Paxtakorga qarshi kechgan o'yinda ko'zga tashlangani menimcha qo'qonlik futbolchilar va murabbiylar uchun o'ziga xos bir saboq bo'ladi. Jamoa garchi kubokni tark etishga yaqin tursa-da, asosiy maqsad baribir birinchi liga chempionati va ana shu chempionatda kuchli klubga qarshi xatolar, qaysi xatolar ustida ishlash kerakligi ko'rindi. Qaysi jihatlar borasida o'yinni kuchaytirish kerakligi ko'rindi. Nodir Qo'ziboyev tajribali yarim himoyachi maydonga tushadi. Ushbu futbolchi ko'plab klublarda harakat qilgan, o'z vaqtida Paxtakor safida ham o'ynagan. Maydon markazini kuchaytirish uchun maydonga tushmoqda. Jamoa sardori Aziz To'xtaboyev menimcha bugun Qo'qon jamoasi safida eng yaxshi 3ta futbolchidan biri bo'ldi va balki eng yaxshisi bo'lgan deb aytsak ham bo'ladi. Uning o'rniga Nodir Qo'ziboyev. To'p jarima maydonchasiga yetkazib berildi, zarba kuchsiz chiqdi.
Paxtakorning hujumi kim birinchi berdi darvozabon? Kimsanov. Abduhamidov. Akromov. Kimsanov to'pni egallab oldi. Qodirov. Akromov o'ng qanot bo'sh ko'rdi, Qoyil ko'rdi, sheriga ochilib kelayotganini. Meliboyev. Va mana bu yerda Qo'ziboyev sal ya'ni tezlikni oshirishga ulgurgan edi, to'p oldinga yetkazilganda u to'p bilan birga qochardi. To'p esa sal orqaroqqa uzatib berildi, u esa moslasha olmadi, tezlikni birdan pasaytira olmadi. Qo'ziboyev o'ng qanotga to'pni yetkazib berdi. Va foul, jarima zarbasi. Sal kuchliroq zarba talab etiladi, lekin to'pni darvozaga yo'llasa bo'ladi. Jamshid Boltaboyev raqibni qo'pollik evaziga to'xtatib qolgan edi. Qo'ziboyev zarba beradi. Yoki to'pni sheriklariga tashlab berarmikan? Joylashuvi, to'pga nisbatan joylashuviga agar e'tibor beradigan bo'lsak, zarba beradiganga o'xshayapti. Nodir Qo'ziboyevning zarbasi, Labanov birinchi urinishda to'pni ushlab olishga qiynaldi, keyinchalik egallab oldi. 83 daqiqa, 3-0 Paxtakor Qo'qon O'zbekiston Kubogi nimchorak javob uchrashuvi. O'yin davom etadi. To'p bilan Umid Qodirov. Vaqt kam qolmoqda. Endi tabiiyki, bu vaqt ichida Paxtakor darvozasiga 3 gol urish bu deyarli iloji yo'q narsa, chunki o'yin jihatdan misol uchun agar Paxtakor o'ynashni to'xtatib, xatolarga yo'l qo'yib, qandaydir sarosimaga tushganda bu narsa iloji bordek tuyulishi mumkin edi, lekin mezbonlar o'yinni nazorat qilishyapti. Men esa albatta Qo'qon 1912 jamoasiga keyinchalik boshqa turnirlarda ham omad tilamoqchiman. Chunki bu jamoa va umuman mana shu Qo'qon shahrida har doim yaxshi jamoalar bo'lgan, futbol an'analari bor, o'ziga yarasha to'g'ri ma'lum vaqt uzilish ro'y berdi. Yuqori darajada Qo'qon shahri jamoalari ishtirok etmadi. Mana endi yana katta futbol qaytmoqda. Buning ahamiyatli tomoni, chunki aynan Qo'qon shahrida birinchi futbol klubi tashkil etilgan O'zbekistonda. Buni albatta hech qaysi bir muxlis unutmadi. Va bu yerda ko'ryapsiz qanday muxlislar bor. Ana shu muxlislar uchun ham klub rahbariyati harakatlarni amalga oshirishmoqda. Va ushbu muxlislar mana jamoa yirik hisobda yutqazayotgan bo'lsa ham qo'llab-quvvatlashda davom etishyapti. Umid Qodirov. Meliboyev. Kaximaharadze to'pni egallab oldi. Stanislav Andreyev. Qoida buzilgani yo'q, o'yinni davom ettirsa bo'ladi. Akromov. Uzoqboyev yaxshi o'ynadi. To'pni egallab oldi. Mana bu yerda tezlik yetmadi biroz Haydarovga. Start yetmadi. Xolmuhammedov yaxshiroq start oldi. Qo'qonlik futbolchilardan biriga yordam ko'rsatilishi kerak, shifokorlar chaqirilmoqda. Umid Qodirov adashmasam maydon markazida o'tiribdi. Jarohat oldi shekilli. Boshqa o'zgarishlar yo'q. Ikkala jamoa ham uchala o'zgarishni amalga oshirib bo'lishdi. Imkon qadar Umid Qodirov albatta yana
maydonga qaytishi talab etiladi. Aks holda jamoasi kamchilik bo'lib qolishi mumkin. Anvar Soliyev, yosh Rustam Ashurmatov bilan fikr almashmoqda. Demak, maydondan chiqib ketdi hozircha Umid Qodirov. Kuzatib boramiz albatta uning holatini. Menimcha qaytadiganga lekin unchalik o'xshamayapti. Qani ko'raylikchi. Oqsoqlanib yurayapti. Maydon tashqarisida shifokorlar hamon u bilan muolajalar olib borishyapti. O'yin esa davom ettirilmoqda. 87-daqiqa to'p bilan Paxtakor. Murod Xolmuhammedov, Boyan Miladinovich, Aleksandr Mirzlyakov, Jamshid Boltaboyev va Paxtakor futbolchilari o'yin oxirida raqibni o'sha hujumga o'tib ketmasligini ta'minlash uchun to'pga egalik qilishyapti. Odatiy taktika olib chiqayotgan jamoa uchun. Lekin e'tibor bering, Qo'qon baribir maydon markazida kurash olib borib to'pni egallab oldi. Chap qanotdan hujum davom ettiriladi. Va out. Out ishlab olishdi. Qaytdi maydonga Umid Qodirov, qoyil. Oxirgi daqiqalargacha o'ynaydigan bo'ldi, kurash olib boradigan bo'ldi. Qaytadan to'p yonchiliqdan o'yinga kiritib beriladi. Jalol Kimsanov, Nodir Qo'ziboyev yiqildi, qoida buzilgani yo'q. Uzoqboyev, Kozak, Ismatullayev. Mana bu yerda yo'q, ofsayd yo'q edi, mana bu narsa aniq ko'rindi umumiy planda. Yana bir hujum va Anvar Soliyev. Anvar Soliyev qaysidir ma'noda nuqta qo'ymoqda mana shu o'yinga. Endi balki yana gol bo'lar, biroq bu yog'iga endi vaqt kam qolmoqda. Anvar Soliyev tezkor hujumni nihoyasiga yetkazdi. Bu yerda ham albatta kombinatsiya aniq bajarildi. Bir necha aniq to'p uzatilishi. Garchi gollar aynan kiritilish uslubi boshqacharoq bo'lsa ham, bir-biridan farq qilsa ham, lekin kombinatsiyalar bir-biriga anchagina o'xshash. Bu yerda darvozabonning ham xatosi bor edi, qo'lini to'pni qo'lidan chiqarib yubordi. Sherzod Karimov esa yana bir golga assistentlik qildi. Anvar Soliyev aynan mana shunday kerakli vaqtda kerakli joyda paydo bo'ladigan hujumchilar sirasiga kiradi. Gol sezish qobiliyati unda anchagina yuqori. Va bu narsani yana bir bor namoyish etdi. To'rt nol. Albatta birinchi uchrashuvdagi 0-0 hisobidan so'ng bunchalik hisob yiriklashishini ko'pchilik kutmadi. Bu yerda esa ofsayd bor ekan. Yaxshi o'ylangan hujum edi. Nodir Qo'ziboyev hujumchi ochilayotganini sezdi, ko'rdi, biroq himoyachilar ham buni ko'rishdi va o'qiy olishdi. Bir daqiqa qo'shib berildi. Bu bilasizmi, yutqazayotgan jamoa uchun kam vaqt qo'shilgani yo'q. Bu hisob yiriklashib ketib yutqazayotgan jamoa yanada bir murakkab ahvolda harakat qilmasligi uchun bir daqiqa qo'shib berildi. Garchi to'xtalishlar ko'p bo'lsa-da, play-off o'yinida imkoniyat qolmagan hisobga olib, Ravshan Ermatov shu uchrashuvni uzoq davom etmasligini to'g'ri deb bildi. Bu narsa albatta to'g'ri
qabul qilinadi, jahon tajribasida ham ko'p qo'llaniladi. Ya'ni bitta jamoa yaqqol ustunlikka ega, yirik hisobda g'alaba qozonyapti, nariga jamoa imkoniyatni boy beryapti va ushbu holatdan chiqib ketish imkoni yo'q. Yanada hisob yiriklashib ketyapti va shu narsani oldini olish uchun 1 daqiqa. Va ana shu oxirgi daqiqa tugab bo'ldi. Ushbu zarba bilan Paxtakor darvozasini ishg'ol qilish imkoniyatiga ega Qo'qon jamoasi. Albatta, bu ham bir o'ziga yarasha xursandchilik bo'lardi muxlislar uchun. Mehmonda gol urish. Hozir ko'ramiz. Zarba berildi, top jonli devorga tegib qaytdi. Yana bir imkoniyat bo'ladi. Rustam Ashurmatovning urinishi. Oxirgacha o'ynash imkoniyatini beryapti Ermatov. Zarba bilan tugaydimi ushbu hujum? O'yindan tashqari holat yo'q, zarba berildi. Labanov burchak zarbasi, oxirgacha o'ynab qo'yishadi Qo'qonlik futbolchilar ushbu hujumda, chunki ular hujumga o'tib ketishdi. Ermatov kamroq vaqt qo'shgani bilan tushunib turibdiki, jamoa gol urishga intilyapti va bunga imkoniyat beryapti. To'p jarima donchasi tomon uzatildi. Qoldi to'p Qo'qonlik futbolchilarda, yana bir to'p uzatilishi va mana endi bo'ldi. Labanov to'pni egallab oldi, uni o'yinga kiritishi bilan uchrashuvga yakun yasaladi. Ha, demak, hushtak chalindi. Yakuniy natija 4-0 Paxtakor Qo'qon 1912 jamoasi ustidan ishonchli g'alabaga erishib, O'zbekiston Kubogining chorak finaliga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Men esa mana bu muxlislarni ham olqishlagan bo'lardim. Mehmonda jamoani oxirgacha qo'llab-quvvatlashdi. Qo'qonlik futbolchilarga keyingi o'yinlarda omad tilaymiz. Albatta, yaxshi taassurot qoldirishdi. Va O'zbekistonning barcha shaharlarida mana shunday klublar faoliyat olib borishi va muxlislariga ega bo'lishini xohlardik. Shunda o'yinlar yanada qiziqarli o'tardi. Qiziqarli o'yin guvohiga aylandik bugun ham va eng muhimi bugun bayramona kayfiyatda uchrashuv davom etdi hamda nihoyasiga yetdi. Biz ham reportajga yakun yasaymiz. Translyatsiya rejissyori Abduqodir Vahobov, sharhlovchi Davron